Koronavirusning qayerdan kelib chiqqani haqidagi savol borgan sayin siyosiylashib bormoqda. Biz virusning qayerdan kelib chiqqanini bilamiz. Bu Xitoyning Uxan shahri, ammo uning qanday kelib chiqqanini bilmaymiz. So'nggi kunlarda koronavirusning eng yirik o'chog'iga aylangan va koronavirus hozirning o'zida 10 minglab odamlarning yostig'ini quritgan Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trump virus Xitoyning Uxan shahridagi laboratoriyadan chiqqan bo'lishi mumkinligi haqidagi farazga qayta va qayta murojaat qilmoqda. Turli manbalarning Fox News'ga aytishlaricha, hozirda Qo'shma Shtatlar hukumati koronavirus tabiiy virus bo'lgani holda Uxandagi laboratoriyadan chiqqaniga borgan sayin ko'proq ishonmoqdalar. Aytilishicha, avvaliga laboratoriyada tajriba o'tayotgan talaba qiz uni yuqtirgan, keyin undan yigitiga o'tgan. Shundan so'ng esa u borgan Uxandagi yovvoyi hayvonlar bozorida tarqashni boshlagan. Bu sizdagi ma'lumotlarga to'g'ri keladimi? Men buni sizga aytmayman, ammo bu haqda bot eshitayotganimizni aytishim mumkin. Biz Uxandagi yovvoyi hayvon bozoridan uncha uzoq bo'lmagan masofada Uxan virusologiya instituti laboratoriyasi borligini bilamiz. Hali aniqlashtiriladigan ko'p narsa bor. Qo'shma Shtatlar hukumati buning ustida tinimsiz ishlamoqda. Mojaro markazidagi laboratoriya bu Uxandagi virusologiya institutiga tegishli. Mana bu surat Xitoy hukumatining veb-saytidan olingan. Xo'sh, bu laboratoriya haqida o'zi nima ma'lum? BBC Xitoy xizmatidan Saoyin Feng. According to the institute's website, its subjects of study include infectious diseases. Institut veb-saytidagi ma'lumotga ko'ra, u yerda infeksion kasalliklar o'rganiladi. U shuningdek Osiyodagi birinchi eng yuqori darajada himoyalangan laboratoriya hisoblanadi. Dunyoda o'ta xavfli viruslarni o'rganadigan super laboratoriyalar uncha ko'p emasligini bilamiz. Ayni paytda aytish joizki, bu gaplar yangi emas. Shu yil fevral oyida Xitoy ijtimoiy tarmoqlarida koronavirusni yuqtirgan birinchi bemor Uxandagi laboratoriyada ishlagan tadqiqotchi bo'lgani haqida xabarlar tarqagandi. Virusologiya instituti darhol bu xabarlarni rad etib chiqqan. Institutning aytishicha, bu tadqiqotchi laboratoriyadan ketganiga bir necha yil bo'lgan va u yerda ishlab turganlarning birontasi ham COVID-19 ga chalinmagan. Xitoy hukumati esa bu iddaolarni qat'iyan rad etmoqda. Men sizlarga shuni eslatishni xohlardim. Jahon sog'liq tashkiloti koronavirus laboratoriyadan tarqalganini tasdiqlovchi bironta ham dalil yo'qligini qayta va qayta aytdi. Dunyodagi ko'plab olimlar laboratoriya haqidagi faraz hech qanday ilmiy asosga ega emasligini aytishgan. To'g'ri. Jahon sog'liq tashkiloti koronavirusning manbasi aniqligi, u hayvonlardan tarqagan tabiiy virus ekani hamda laboratoriyada ishlab chiqilmaganini aytgan. Ammo boshqa tomondan, koronavirus Uxandagi laboratoriyadan tasodifan chiqib ketgan hayvonlardagi virus degan iddaolar ham bor. Washington Post ro'znomasining yozishicha, 2 yil avval amerikalik ekspertlar Uxandagi laboratoriyaga tashrif buyurishgan va u yerdagi xavfsizlik darajasi talabga javob bermasligi haqida Washingtonga xavotirli hisobot yo'llaganlar. Virusning qanday tarqagani haqidagi savol keyingi epidemiyaga qarshi kurashishimizda juda ham muhim. Ammo bu ayni paytda Amerika siyosati va Xitoyning dunyodagi nufuzi nuqtai nazardan ham muhimdir. Shuning uchun ham ushbu mavzu hozirda ilmiy tadqiqotlar bilan bir qatorda axborot urushlarining ham markaziy savolga aylanmoqda. Virus qanday tarqagani haqidagi savolga javobni yana qancha kutishimiz ma'lum emas. Ammo bu savol yuzaga keltirgan bo'shliq turli tuman mishmishlar, farazlar hamda nazariyalar bilan to'lib toshishi aniq. Ulardan ba'zilari tabiiyki hech qanday dalilga ega bo'lmaydi.